Xo'p, bismillahirrohmanirrohim. Очередной pechka, aynaklik eshik, qadamjoy, Aydarkent. Qanday ayl? O'rmosh. O'rmosh ayilida. Atingiz kim edi? Chinibek. Chinibek akamning yangi chekini uy solib, pechka solib berdik. O'shton kelib, be. O'shton kelib pechkani solib berdik inshaalloh. Jilitish sonun немецкая система, 3 оборот luk pechka, aynakli eshiklari менен. Байланыш номерлери 559 62 62 42 ga WhatsAppdan yozib, очередь ga qattalib qo'ysanglar, inshaalloh sonun qilib jasab beramiz. Aynakli eshik chiroyliligini qaranglar. Просто maza qilasizda. Anani orqa jag'ini ko'rsatam. Orqa jag'ida cho'ng лесообразный духовка si bo'ladi inshaalloh. Daha qaytalan baylanish nomeri 559 62 62 42 ga baylanishib, WhatsAppdan yozib, очередь ga qattalib qo'yasizlar.